Zelenskiy urushning tugashi nimaga bog'liqligini aytdi. Rossiyaning Ukrainaga qarshi boshlangan urushi rasmiy Kiyev hamkor davlatlardan kuchliroq yordam olgan taqdirda tezroq tugaydi. Bu haqida Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy video murojaatida ma'lum qildi. Ishonchim komilki, siz vaqti-vaqti bilan Ukraina va G'arb ommaviy axborot vositalarida bu urush qancha davom etishi mumkinligi haqidagi xabarlarni ko'rasiz. Ba'zilar buni bir necha va hafta, boshqalar bir necha yil deydi. Kimdir urush shu yilning oxirigacha davom etishini aytadi. Kimdir Rossiya bor ekan, u bilan doimiy qarama-qarshilikka tayyorlanishni maslahat beradi. Albatta, men ham turli prognozlarni eshitaman. Menda ba'zi ommaviy axborot vositalarida Rossiya armasining niyatlari va imkoniyatlari haqida nashr etilgandan ko'ra ko'proq ma'lumot bor. Rossiya iqtisodiyotining salohiyati haqida, Rossiya Federatsiyasi jamiyatining xususiy holati to'g'risida urush qancha davom etishini aytishdan oldin bularning barchasini hisobga olish kerak. Bu Ukraina va butun urushga qarshi koalitsiyamizni Rossiya agregatsiyasiga qarshi qo'llayotgan Rossiyaga ta'sir o'tkazishi vositalarining samaradorligini hisobga olishimiz kerakligini anglatadi, deydi Zelenskiy. Uning ta'kidlashicha, harbiylarning jang maydonidagi muvaffaqiyati haqiqatdan ham katta ahamiyatga ega, tarixiy ahamiyatga ega, lekin yerimizni bosqinchilardan tozalash uchun hali yetarli emas, deydi prezident. Zelenskiyga ko'ra, Rossiyaga qarshi sanksiyalar juda jiddiy, iqtisodiy jihatdan og'riqli, ammo baribir Rossiya harbiy mashinasi vositasiz qoldirish uchun yetarli emas.